İnsoniyat qadim qadimdan ilimsizlik, jaholatga qarshi kurashning eng to'g'ri va samarali yo'li sifatida ma'rifatni qo'llab-quvvatlash, odob-axloqni keng targ'ib qilish ekaniga ko'p bora ishonch hosil qilgan. Shu ma'noda globallashuv jarayonlari tobora chuqurlashib borayotgan bugungi murakkab davrda yoshlarning qalbi va ongini egallab o'zining g'arazli mafkurasini singdirishga, shu yo'l bilan chirkin siyosiy maqsadlariga erishishga harakat qilayotgan ekstremistik va radikal guruhlarga ilmiy asoslangan raddiyalar berish, aholining ogohligi va hushyorligini oshirish muhim ahamiyat kasb etib borayotir. Samarqand olimlarga boy yurt, tarixan juda bir ulkan bir shahar bo'lganligini albatta ta'kidlash kerak bo'ladi. Samarqand sayqali ro'yi zaminasi degan o'sha hikmatda ham bevosita bu dunyoni bir katta bir markazi ekanligini ta'kidlash kerak. Mana shunday bir mutabar shaharda ko'plab allomalar yashab o'tganlar. Yangi O'zbekiston davrida mana oxirgi 7 yil ichida Samarqandda tub o'zgarishlar, jumladan mana shu Imom Buxoriy majmuasida oxirgi yillarda katta-katta qurilishlar bo'layotganligi, bu yerda davlatimiz rahbari tomonlaridan bu yerda katta bir o'zgarishlar, katta bir ma'rifiy, ilmiy maskanga aylantirish bo'yicha ulkan tashabbuslar ilgari surilgan. Davlatimiz rahbari joriy yil 24 avgustda Samarqand viloyatiga tashrifi davomida ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash bo'yicha Samarqand tajribasini yaratish, imom xatiblarning bilim va kasbiy ko'nikmalarini oshirish bo'yicha zarur ko'rsatmalarni bergan edi. Mazkur dolzarb vazifalar ijrosi yuzasidan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida diniy soha xodimlari uchun bir haftalik malaka oshirish o'quvlari tashkil etildi. Din ishlari qo'mitasi, O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi, O'zbekiston musulmonlari idorasi va Imom Buxoriy, Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazlarining malakali mutaxassislari jalb etilgan ushbu o'quvlarda Samarqand viloyatining iqtidorli imom xatiblari ishtirok etdi. İmam hatipler için tashkil etilgan bu o'quvlarda dunyodagi bo'layotgan jarayonlar, ya'ni hozir bilamiz, yaqin sharq mamlakatlarida yoki ayrim davlatlarda shu diniy ekstremizm, umma terrorizm, radikalizm bo'yicha ko'plab noxush xabarlar yetkazilmoqda. Ya'ni ulardan kelib chiqqan oqibatlar nimalardan iborat ekanligini shu imom xatiblarga tushuntirib berish bu dolzarb masaladir. Ma'naviyat jamiyat taraqqiyoti, shaxs kamolotini belgilab beruvchi asosiy mezon hisoblanadi. Chunki xalqning ma'naviy saviyasi yuksalsa, jamiyatda ijtimoiy barqarorlik hukm suradi. Mamlakat taraqqiy etadi. O'quvlarni tashkil etishdan maqsad ham shu. Aholida ma'naviyatimizga tahdid solayotgan yot kuchlarga qarshi mustahkam va barqaror immunitetni shakllantirishdir. O'quv seminaridan shunday qoidalar olayotmizki, bu o'zimizni qiladigan ishimiz ko'pligini ve aholini orasida xalta to'yilga boshlashlikda bir o'quv seminaridan dastur olayotmiz, qo'llanma olayotmizki, xudo xolasa o'zimizning hududlarga borib, xalta to'yilga boshlashlikni, xalqni bu adolona siyosatimizda ota bobolarimizdan kelayotgan sof din, sof pokiza dinimizni xalqqa tushuntirishlikka bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. O'quv rejasidan o'rin olgan ma'ruzalar bugungi kun uchun dolzarbligi, ilmiy ahamiyati yuqoriligi bilan ajralib turadi. Ma'ruzalarda jamiyatimizda uchrayotgan ba'zi kamchiliklar muhokama etilib, ularni bartaraf etishning samarali yo'llari tavsiya etildi. Eng muhimi, ushbu o'quvlar aholida bugungi tinch va osuda hayotning qadriga yetish, iymon-e'tiqodga rahna soladigan illatlarga qarshi yakdil kurashish ko'nikmalarini shakllantiradi. Bugun dunyoda turli xil oqimlar bor, ularning qarashlari bor, ularning g'oyalari bor. Bu g'oyalar kun sayin yangilanib va zamonaviylashib boradi. Ushbu g'oyalarga qarshi kurashish metodlari, usullari va dalillari va ularga dalillarga qarshi dalillar hozir ushbu malaka oshirish kurslarida o'rgatib borilyapti. Asosiy ko'zlangan maqsad bugungi kunda globallashuv zamonida katta muammolardan biri bu albatta radikallashuv muammosi bo'lyapti. Aynan bu radikallashuv muammosini oldini olish, radikallashuvni keltirib chiqaruvchi o'ziga xos bo'lgan sabablar, motivlarni o'ziga xos ravishda ilmiy, diniy, dunyoviy tomondan tahlil qilishga qaratilgan. Dasturga muvofiq o'quvlar umumkasbiy va mutaxassislik bo'yicha tayyorgarlik yo'nalishlariga oid modullar asosida olib borildi. Mashg'ulotlar nafaqat ma'ruza, balki seminar trening, davra suhbati, munozara hamda boshqa interfaol usullardan foydalangan holda o'tkazildi. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi moderator va trenerlari ishtirokchilarni ikki shobaga, katta va kichik guruhlarga bo'lgan holda soha vakillari faoliyatida uchrash ehtimoli yuqori bo'lgan hayotiy vaziyatlar hamda muammoli holatlar chuqur tahlil qilindi.
ishtirokchilar o'rtaga tashlangan dolzarb mavzu va masalalar yuzasidan o'z fikrlarini erkin tarzda bildirish va munozaraga kirishish imkoniyatiga ega bo'ldi. Shobalarning har biridagi mashg'ulotlar yakunida faoliyatga oid muhim yo'nalishlar bo'yicha umumiy va maqsadli xulosalar ishlab chiqildi. Intrektor shunaqangi bir mashg'ulot bo'lyaptiki, imomlar bir-birlarga ham nafas qilish, ham jihadlikda birga olib borishlik, mana shunday domlalarning o'rtasida birgalikda o'quv mashg'ulotlari amalga oshirilyapti. Bu albatta bizga juda katta imkoniyatlarki, bundan biz unni foydalanishimiz kerak. Kelajakda xudo xolosa mana shunaqangi uchrashuvlar, shunaqangi malakali ishlar ko'p bo'ladigan bo'lsa agar, inshaalloh biz o'ylaymizki, xalqimizga ham albatta bu shunaqangi foydadan xoli bo'lmaydi. O'quvlarda sayyor mashg'ulotlarga ham keng o'rin ajratildi. Tinglovchilar buyuk ajdodimiz Muhaddislar sultoni Imom Buxoriy qabrini ziyorat qildilar. Qur'on tilovat qilinib, yurtimiz haqqiga ezgu duolar o'qildi. Ziyoratchilarga yangidan barpo etilayotgan majmua qurilishi jarayonlari haqida ma'lumotlar berildi. Imom Maturidiy va Imom Dorimiy ziyoratgohlarida ham ochiq darslar tashkil etildi. Bu o'qishimizning samarasi, natijasi o'laroq o'zimizga ulkan vazifalarni yuklab, hayotimizda ish jarayonlarimizda, mahalla ko'y oldida, yurtimizda oldida yoshlarni ilmga chanqoq bo'lishligida ota-bobolarimizni ulkan tajribasini olsak, inshaalloh manfaatli bo'ladi deb o'ylaymiz. Tinglovchilarda Imom Buxoriy markazining so'nggi yillarda erishayotgan yutuqlari katta qiziqish uyg'otdi. Jumladan, ulug' alloma va mutafakkirlarimiz qalamiga mansub 50 ga yaqin noyob kitoblarning o'zbek tiliga tarjima qilingani, ular asosida xalqchil risolalar tayyorlangani xalqimiz uchun g'oyat manfaatli bo'lishi ta'kidlandi. Malaka oshirish dasturi yakunida viloyatda ma'naviy ma'rifiy ishlarni tizimli tashkil etish, bu borada amalga oshirilayotgan choralar samaradorligini, targ'ibot ishlarining ta'sirchanligini yanada oshirish, e'tiqod masalasidagi ichki va tashqi ijtimoiy huquqiy tahdid va xatarlarning oldini olishda, tashviqotni kreativ va innovatsion usullarda tashkil etishda mazkur o'quvlarning alohida o'rni borligi qayd etildi. Dastur nihoyasiga bag'ishlangan marosimda to'plangan davlat va jamoat tashkilotlari vakillari tinglovchilarni o'quvlarning muvaffaqiyatli yakuni bilan qizg'in tabrikladi. Ishtirokchilarning barchasiga tashkilotchilar tomonidan maxsus sertifikatlar topshirildi. Bu o'quv mashg'ulotlari bizlarni, biz soha xodimlarini bir maqsad yo'lida birlashtirdi va biz nasib qilsa kelajakda, kelgusida faoliyatimizda bu olgan ko'nikmalarimizni, ma'rifatni yana ham hayotga kengroq jalb tatbiq qilgan holatda xalqimizni ijtimoiy, diniy vaziyatni sog'lomlashtirishlik uchun o'zimizni munosib hissamizni qo'shlikka astoydil harakat qilamiz. Bu borada o'zimizni bor kuchimizni, g'ayratimizni safarbar qilamiz. Shubhasiz bu kabi o'quvlar diniy soha xodimlarining bilim va amaliy ko'nikmalarini yanada oshirib, yoshlarimizni to'g'ri yo'lga boshlash, jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashishni tashkil etish, eng asosiysi yurtimizdagi tinchlik va osoyishtalik hamda barqaror diniy muhitni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi.